Nima qilganingiz bu? Sizni basharangizni ko'rsam, hayotga qiziqishlarim so'nib ketyapti-da. A, siz hamcha oypari emassiz? Man oy bo'laman-da. Konditsioner yoqib qo'ying. Ya haqqingizni talab qilmayman mashinada, tushundingizmi? U mashina qiynaladi. Man komfort chaqirganman. Siz komfortda yurguncha kompotni yoping, tushundingizmi? Lalago'mi? Mana shu sifatli tagli ekan, yumshoq, bolaga botmaydi, allergiya bermaydi, maza qilib uxlar ekan bola. O'yingizga oldingizmi? Yo, prikolchi bo'lib qolibsiz, ha? U hali qovurg'alari sindirib tashlaganda baklashib budab yurganlari esingizdan chiqib qolibdi. Konditsioner so'rayotgandingizmi siz? Hozir bir mortga tushirib qo'yaman, muzdek konditsionerda yotasiz. Yomon bir o'limimni kutasizda. Ha, chiroyli joy. Yo'q, hormaydi. Voy, bormisan? Qayerda yuribsan? Xo'jayin tug'ilgan kuni edi, o'shanga tog'da banket qilib berdi. Voy, bo'yningga nima qildi? Tirnali yotibdi-yu. Yo'q, Banket bo'yningda bo'ldimi deyman-de. yo'q. Voy, vashemi? Вообще. Va xotiningga nima deysan? Ha, bir nima o'ylab toparman. Mana bunaqada. Yana hayvon berib yubordimi xo'jayiningiz? Gapirma, man nima hayvonot bog'ida ishlaydi deb o'ylaydimi? Qayerga qo'yasiz endi buni? Tovus oldiga. Kiring. Qani ketdi. Kurmanji hera gule Kurmanji hera gule What about Nam yong'ir, okey? Nam yong'ir. Ay, yovuz chaqdi. Komilaxon, hamma yo'qmi? Nima hamma yo'q? Mana bilan yurasizmi, yo'qmi? Yurmayman. Men menga yopishyapsiz, tentak bo'lgan. Orzularimda borsan. Chuvoganmi bu? Qoningni ichaman hozir. Sizga emasman, qonimni chiqaymi? Qoning chiqarib tashlayman. Hamma yo'qmi, sevgiga javob ber. Yo'q. Jo'ram mana, jo'ram mana. Sig'di yoqmayapti. Bobur, to'g'ri qilib, iltimos, hamma qarayapti. Tushunayman. Nima sen menga kanada yopishib olgansan? Yo'q, kanamisan? Kanamisan? Ay. Avveli. Kana tishlagan ekanda mana. Qoch. Ya kana tishlagan mani. Voy, og'riyapti lekin. Kana tishlagan mani, kana. Hav. Olmazdan bitta bering. Yo'q. Tiqilib qo'ying. Ye, nima aka, nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Uraymi? Uraymi? Nima qiling? Nima qiling? Nima turing? Nima turing? Ye, Nig'mat aka o'pka chiqib ketdimi? Ye, qurbon. Разбор dagi xatolar. Chaqirib turasan, solaman. Ketdi. Manga qara, san telefon qildingmi? Men qildim, nima edi? Hozir mazangni qochirib tashlayman, tushundingmi? Sanmi? Manimi? Romkangda yurgin. Romkamdaman men, hopmi? Voy, tushunmadim sanga. San telefon Boshni tamam. Bilib qo'ya ketdi. Oz. Bitta darkamlik qilyapti. Bitta ursa ochilib olaman, qizisholmayapman. Brat, brat, bir minut. Sen cho'chima. Bitta ursa ochilib olaman, qizishib olaman, keyin yortacam. Tushundingmi? Bo'ldi, tamam. Давай. Yaxshimisan? Ne? Ya urushamiz, urushamiz dedi. Endi meni taktikam bo'yicha ish qilamiz. Va brat, uzr от души, uzr. Uzr so'rama. Endi ochiluvdim, ha? Aytsan.